O'zbekistonda 28 mart soat 15:00 holatiga koronavirus infeksiyasi bilan kasallanganlar soni 16 taga oshib, 104 nafarni tashkil etmoqda. 28 mart kuni 39 yoshli bir nafar erkak bemorda o'lim holati qayd etildi. Vafot etgan bu bemor Sog'liqni saqlash vazirligi keltirgan ma'lumotlarga ko'ra, Fransiyadan O'zbekistonga birinchi kasallikni olib kelgan bemor ayol bilan muloqotda bo'lgan. Vazirlik u aynan qachon, qayerda birinchi bemor bilan muloqotda bo'lganiga aniqlik kiritmagan. U o'z kasalligini dastlab bilgan bo'lsa-da, o'zi vrach bo'la turib, yurtimizda olib borilayotgan shuncha targ'ibot ishlariga qaramay, shifokorlarga murojaat etmay, uyida yashirincha o'zini davolanishga uringani ma'lum bo'lgan, deyiladi Sog'liqni saqlash vazirligi axborotida. U kasallikning og'ir davri boshlangandan so'nggina 26 mart kuni Toshkentdagi epidemiologiya, mikrobiologiya va yuqumli kasalliklar ilmiy tekshirish instituti klinikasiga tez yordam xizmati orqali yotqizilgan. 27 mart kuni virusologiya ilmiy tekshirish institutiga o'tkazilgan. Shu o'rinda barchani tashvishga soladigan bir jihat bor. Bu bemor uyida bo'lgan paytida qancha odamlar u bilan muloqot qilgan? Muloqotda bo'lib kasallikni yuqtirib olganlar o'z navbatida yana qancha insonlarga tarqatgan? Deyiladi vazirlik axborotida. U aynan qancha odam bilan muloqotda bo'lgani 26 martga qadar karantinda bo'lgan bo'lmaganiga aniqlik kiritilmagan. Avvalroq 27 mart kuni tongda O'zbekistonda koronavirusga chalingan birinchi bemor vafot etgani haqida xabar berilgan edi.